سلام. سیز لندندن بی بی سی اوزبیک کورساتون تماشا قلماقته سیز. بی بی سی انگلیکلاری بلن مین پروین فیض. امریکانینگ افغانستان بویچه مخصوص وکیل زلمه خلیلزاد اوزبیکستان رسمیلاری بلن تنچلیک جریانینی محاکمه قلده. برلشکن ملتلار تشکلاتیگه کوره کرونا سببلی کمایب کتکن یاردم قیته تکلنمسه یمنده میلیون لب بالا آشلیکه یوز تتده. کرونا سبب قرانتینده قملب قالگن افغانستان خاتن قزلنین حکایلنه تنگلیمز. بگل محصل قزلدن اولنین حیاتیگه کرونا ویروس قنده تاثیر قلگنه حقده. Bu virus bois bo'lganda biz muassillar sabaqlarimizdan biri yo ikkisimizdan keyin qoldik. Amerikaning Afg'onistonda tinchlik jarayoni bo'yicha maxsus vakili Zalmay Xalilzod O'zbekistonga safarini yakunladi. U Toshkentda dastlab O'zbekiston tashqi ishlar vaziri va shundan so'ng Markaziy Osiyodagi yana تورت دولت تشقی اشلار وزیر بلن افغانستان دگی تنچلیک جریان جهتلانه محاکمه قلگن. اوچراشوده افغانستان دا برقرارلیک ایرشش منطقه دگی اقتصادی و تجاری همکارلیک اوچون مهم ایکنلیگ تاکید لنگن. تفصیلاتلار بلن تاشکینتن بی بی سی خبرنگاره ایواز تاهیروف. جناب خلیلزاد تویتر ده اوزبکستاندگی مذاکرالر و اولرنی نتیجلرنی ایجابی ده به حاله گن. اونگه کوره اشبو مذاکرالر ده مرکزی آسیا دولتلرنی افغانستاندگی تنچلیک جریانده ده تتگن مخوم رولیگه ایتبار قراتلگن. اوز نبته ده اوزبکستان داخل مرکزی آسیا دولتلر افغانستاندگی برقرارلیکتن ترلی ساحالر ده منفعتدار ایکلیکلرنه هم تکت لگلر. اوزبکستان تشکیشلر وزیرلیگی بیانات ده شو وقت گچه ایرشیلگن همکارلیکلر دایرسده مدنی انسانپرورلیک و حربی تکنیک علاقه qalar mustahkamlanganligi mamnuniyat bilan qayd etilgan. Bu muzokaralar C5 izofa bir doirasida o'tkazilgan bo'lib, ushbu guruh Afg'onistonda tinchlik o'rnatish borasida Markaziy Osiyodagi 5 davlat va Amerika ishtiroki bilan 5 yil avval tashkil etilgandi. Janob Xalilzod uchrashuvda har bir Markaziy Osiyo davlati Afg'onistonga qancha sarmoya kirita olishi va chegaralar osha savdo masalasi muhokama qilinganini bildirgan. Umuman oxirgi yillarda O'zbekistonning Afg'oniston mushkulini hal qilish yo'lida anchayin faol rol o'ynay boshlaganini kuzatishimiz mumkin. Bu manzarada hatto toliblar hay'ati O'zbekistonga muzokaralar uchun kelib ketishgandi. Ayni vaqtda oxirgi kunlarda Afg'onistondagi tinchlik jarayonida qator boshqa uchrashuvlar bo'lib o'tganligi ham xabar berilgan. Amerika tashqi ishlar vaziri toliblar bilan telefon orqali muloqot qilgan, toliblar Dohada Tehron namoyandalari bilan muzokaralar o'tkazishgan, lekin muzokaralar surati oshgani manzarasida Afg'onistonda zo'ravonliklar surati ham oshganligidan ko'plar xavotir bildirmoqdalar. Afg'on Milliy xavfsizlik vazirligi o'tgan oydagi bir xafani mamlakatdagi oxirgi bir necha yilda eng qonli bo'lganligini ma'lum qilgan edi. Birlashgan Millatlar tashkilotining qat'iy ogohlantirishicha, Yamanga yordam tezlik bilan ko'paytirilmasa, millionlab yosh bola ochlikka yuz tutadi. Mamlakatda jahondagi eng dahshatli insoniy inqiroz yuz bermoqda. 5 yildan beri davom etayotgan urush va azob-uqubatlarga hozirga Covid muammosi qo'shildi. BBC xabarnigori Jeremy Bowen guzorishida ko'ngilni xira qiluvchi tasvirlar bor. Salva Al-Odabi 5 yoshda. U urush boshlanganda tug'ilgandi. Salva 2 oylik bo'lganida ochlik tufayli miya rivojlanmasligi kasalligiga yo'liqqan. Yamandagi bebaxtliklarning fojiaviy qorishmasi uni o'ldirmoqda. Inson boshlagan urush, inson keltirib chiqargan ochlik va buni endi COVID-19 pandemiyasi mamlakatni cho'lg'ab olgan. Salvaning oilasi yana 2 million yamanlik oilalar singari urush tufayli uylarini tashlab chiqishga majbur bo'lishdi. Otasi Ibrohimning aytishicha, Salvaga dori sotib olishga puli yo'q. Urush va korona shikanjasida qolganmiz. Vaziyatimizni yaratganning o'zi biladi. Ba'zida 2-3 kunlab hech narsa yemaymiz. Unga yig'lamaysan deb faqat shakarli suv beramiz. Salva bu kabi ahvoldagi yagona bola emas. UNICEFga ko'ra Yamandagi 5 yoshgacha bo'lgan bolalarning deyarli yarmi to'yib taomlanmaslik oqibatida ruhiy va jismoniy kasalliklarga mubtalo bo'lganlar. Adin shahrida oziq-ovqat ta'minoti nisbatan yaxshi, lekin yetishmovchiliklar bor. Pulingiz bo'lsa taom topiladi, ammo ko'plar pulsiz. Mahsulotlar bundan 2 hafta avvalga qaraganda 20% qimmat, chunki milliy pul qadrini yo'qotgan.
یمن ویروس چون آسان نشانیده. آدم‌لرین طبیعی ایمان تزم ضعیف لشپ کرد کن. سالت تزم نیگارمان اورش وایران قلیان. بعض ولایت‌لرده هر بر 10 کشیه کسل خانده. عتیقه 2 بستر بار. دکتر عمر قاسم آل ترکی بزوچون ادندگی نسبتاً یخش جهاز لنگن کسل خاندن بو تصویرلارنی یوبارده. بای مملکتلر منگلب قوشمچه سونو نفس آلدرش اسکونلارنی ساتب آلش امکانیگه ایگلر. دکتر عمرنینگ ایتیشیچ افسوس که اولر کوپلب التجا قلب کلگن کسللارنی آرتگه قایترشگه مجبورلر. مونه با ایالنا چیگره بلمز شفاکارلر تماندن یورتلوچه کسلخانگی قبول قلدلر، اما ایاتنا سقلب قل آلمدلر. یمنده کویدکی یلقانه تصدق لنگن 25% انسان آلمدن اوتده. بو جهانین باشقه دولتلاری قرگنده 5 برابر کبراه. حاضرده یمنده 1 میلیون کروناگه چلنگن انسان بارلیگه تخمین قلنمخته. بو وضعیت آخر زمان اخشب کرنه ابته. ular butun jahon ularni yoddan chiqardi deb o'ylamoqdalar. Ola ta'sir, bosh-boshdoqlik va chorasizlik hukmron. Jahon ularni yoddan chiqardi deb o'ylashga ularda asos bormi? Zudlik bilan amal qilinmasa, biz juda ulkan jahon miqyosidagi fojiaga guvoh bo'lamiz. Vaziyatni yanada yomonlashtirayotgan narsa janubiy Yamanni mustaqil qilish uchun bo'lginchilar yangi urush boshlaganlar. 5 yil avval Iron qo'llagan Husi jangarilariga qarshi urushga Saudiya Arabistoni aralashgandi. Saudiya qo'shinlari janub bo'lginchilari bilan birga mavjud bo'lmagan otish kesimga rioya qilinishini kuzatishga harakat qilmoqdalar. Yordam berib kelgan mamlakatlar o'tgan yilga qaraganda yordamlarni yarmiga kamaytirganlari sababli Birlashgan Millatlar tashkiloti ko'mak yetkazish choralarini qisqartirgan. UNICEFga ko'ra yamanlik bir bola bir kunda ko'plar umr bo'yi ko'radigan azob-uqubat va adolatsizlikka yuz tutadi. Salva Alodobi go'dak bo'lgan vaqtda Saudiya tomonidan hujumga tutilgan kasalxonadan qochib chiqishga majbur bo'lgandilar. Hozirda ular Salvoning jonini saqlashga yana harakat qilishlari kerak. Uni shakarli suv, oz muhabbatlari va duolari bilan ushlab turibdilar. Qo'llarida bor imkonlari shu. Urush va pandemiya davrida bu yetarli bo'lmasligi mumkin. Siz Londondan BBC O'zbek yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Birlashgan Millatlar tashkilotining Afg'onistondagi vakolatxonasi Yunumo Helmandagi qora mol bozorida sodir bo'lgan hujumda davlat kuchlari mas'ul ekanini e'lon qildi. Bu viloyatda dushanba kungi portlashlarda 23 nafar oddiy aholi jon bergandi. Yunumo tekshiruvida urdu kuchlari otgan og'ir qurol o'qlari bu voqeaga sabab bo'lgani ko'rsatilgan. Afg'on rasmiylari, jumladan Jumhur rais G'ani hodisa uchun Taliban javobgar va terrorchilik hujum deb qoralab chiqqandi. Ammo Taliban guruhi hujumda davlat kuchlari mas'ul deb javob qaytardi. Eron poytaxti Tehronda tibbiy klinika sodir bo'lgan portlashda kamida 19 kishi halok bo'lgan. Sino Athar klinikida ro'y bergan bu hodisada bir necha odam ham yaralangan. Eron ommaviy axborot vositalari rasmiylariga ko'ra, portlash gaz sizishi oqibatida yuz bergan. Amerika Jumhur raisi uchun kandid Joe Bidenga ko'ra, mamlakat koronavirus gardobida bo'lgan bir paytda u hech qanday kampanya o'tkazmasligini aytdi. Jumhur rais Trump allaqachon o'z jumhur raislik kampanyalarini boshlab, virus holatlari ko'payib borayotgan mintaqalarda ham o'tkazgan. Jo Biden jumhur rais Trumpni pandemiyaga oid siyosatini qattiq tanqid qildi. Afg'onistonda o'tgan 24 soat ichida koronaga chalinganlardan 28 nafar jon bergan. Mamlakat sog'liq vazirligi shu muddatda mamlakat bo'ylab kasallar umumiy soni qarib 32 ming kishiga yetgani haqida ma'lum qildi. Shuningdek, koronavirus bois kiritilgan karantin erkaklar hukmronlik qilayotgan Afg'oniston jamiyatida, ayniqsa ayollarga o'z salbiy ta'sirini ko'rsatmoqda. Oliy o'quv yurtlarida o'z o'qishlarini to'xtatishga majbur bo'lgan qizlar bu kunlar qanday o'tkazayotganlari haqida gapirganlar.
Toural bo'ladi ki, karantin uchun bizlar Afg'onistonga kelganmiz. Vaziyat ko'rinib ko'p ta'sirot manfiy bizani ruh ravonimizga qilgandi va uyga biz karantinga biz ijod chiqa olmaymiz va darslardan past qolganmiz. Agar shu vaziyat idoma topmasa edi, bizlar shayad darslarimiz pesh ketdi va shu vaziyat ko'rinib uchun darslar past qolgan va xohlaymanki, bahar mana shu korona xalos bo'lsin va anuz hech bilmaymiz nima vaqt shu korona xalos bo'ladi yo amonga qolamiz qolmaymiz bozan bizlar ko'shimiz qilamizki amonga qolsaylik va inshaallohki korona xatim bo'lsin va darslarga ketaylik biz va payomim oxiriga shuki uyga qolinglar karantin bo'linglar toki koronadan amonga qolsaylik. Shu zamonda koronavirus ofat baloyi dunyoga barcha zararini yetishtirdi hamda Afg'oniston o'lkamizga va bir xusus biz muhassillarga ko'p zarar yetishtirgan. Bu virus bois bo'lganda biz muhassillar sabaqlarimizdan 1 yil yo 2 semestr keyin qoldik. Ta'sir bilan aytsam bu virus bois ham zarari moliysini va ham zarari ma'naviysini barcha mardim va muhassillarga yetishtirgan. Biz muhassillarga hech ma'lum emas bu karantindan qachon xalos bo'lib va bizlarni sarnavushtimiz va sabaqlarimiz nima bo'ladi. Koronavirus sabab joriy etilgan karantin sizning hayotingizga qanday ta'sir qilgan? O'z fikringizni Facebook'ga qoldiring va kundalik ko'rsatuvimizni YouTube orqali to'liq shaklda va Facebook orqali istagan vaqtingiz tomosha qilishingiz mumkin. Dunyo mamlakatlari oyista-sekin koronavirus sabab o'rnatilgan cheklovlarni yumshatishni boshlab, oddiy hayotni qayta tiklashga harakat qilmoqda. Londonda yashab kelayotgan doktor G'ulom Sarvar Saho parvozlarning boshlanishi bilan yaqin kunlarda Londonga qaytib, sihi qoidaga binoan 14 kunlik karantinni boshidan o'tkazmoqda. Turkiyani tamom voqiyat koronaga xoshbaxtona ki ko'p muvaffaq amal qildilar. Ko'p menejmentlari, mudiriyatlari ko'p vasiy edi. Masalan, vaqti ki e'lon qilaydilar ki hech kim chiqmasin deb bir nafar ham chiqmaydi. Vashaqa faqat polis jandarma aynalgan edi va hammani mask bor edi. Bemask yuyolmaysiz. Maydabacha, katta, xotin, hamma, marday, hamma mask mayuriydi. Va sharoitlarga hammasiga polis jandarma sizni muroqobat qiladilar. Va zimdan do'konlarga to maskingiz bo'lmasa sizni qo'ymaydilar. Xoshbaxtona hamma mavod bor edi. Hamma ob-havo, goy sovuq, goy issiq edi. Ola issiq bo'libdi. Xoshbaxtona o'shanchin talafot Turkiya voqiyati ko'pdi talafoti 5000 nafar bo'lgan bo'lsa, ammo barxilof kelmoq ketmoq albatta yo'g'adi. Londonga nima uchun voqiyat ko'p bo'ldi, talafot ko'p bo'ldi? Buning uchunki bular mudiriyat yaxshi qila olmadilar. Mardim ham quloq solmaydi mana. Ammo o'shanchin men ana shu keldim, nimaga Londonga keldim, hech kimda maski yo'q, hech kimda masalan ozod yuribdilar, fosili ijtimoiy shkaplar yo'qdi. Badbaxtona Afg'onistonga ham voqiyat ko'p yomon harakat qilyapti. Lutfan vazirat sa'tomani qomotdi ki sizlarni sihatlaringiz uchun tavajjuh qilarlar. Murod qiling, ularning gaplariga, tavsiyalariga yechiting. Lutfan moskiylar har joyga qo'llaringizni yuvinglar va ehtiyot qilinglar va maqomot vazirat sa'tomani va boshqa nimalarni maqomotiga valilar va yon masalan o'sha raisoy siyatoma bularni gaplariga quloq solinglar. Har kimni gapiga ham quloq solinglar. Facebookda gaplariga bog'liq qilmanglar. Bo'lgan ko'p g'alat masalalar mutaassifona nashr bo'ladi. Doktor G'ulom Sarvar Saxoyidi. BBC endi sport xabari. Kecha Barcelona va Atletik Madrid bilan durang o'yinda Lionel Messi o'z futbol faoliyati davridagi 700-chi golni urdi. U bir penalti golini darvozaga yo'llantirib, o'zining 700-chi golini qayd qildi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomizga qadar xayr, omon bo'ling.